hozir nimagadir ko'katlarga ishqiboz bo'lib qolganman, bilmadim. Oldin ko'proq fast foodlar yerdim, gazirovkada, kolalar ko'p ichardim. Hozir yoshim shunchalik katta bo'lyaptimi bilmayman, yoshim katta bo'lyapti shekilli. Choy ichadigan bo'lib qolganman, ko'k choy ichaman yana kamiga. Shuning uchun ham keyin meni har qatda tinimim yo'q. Oldin ko'p yotardim, yotoqchilardim. Unda endi ishim ko'p bo'lmaganda, hozirda ishim ko'p bo'lgani uchun ham tinmayman. Ko'rasizlar, zinani o'zidan bitta mol quygan kuni o'zi kamida 50 martalab chiqib tushaman. Har 3 kunda mol qo'yaman, bilasizlar buni ham. Endi faraz qilinglar, tepaga zinaga olib chiqaman, olib tushaman, olib chiqaman, olib tushamanmi? Dastavkalar uchun ham tepaga zinaga qatnab tushaman, balki o'shaning uchun ham menda ozish jarayoni kuchliroq. Bir xil aytadi, men shunaqa diyeta ham qilaman, hech ozmayapman-ku deb. Meni harakatim ko'p, juda ham ko'p. Shuning uchun balki menda shunaqa ozish jarayoni yaxshi bo'lyapti. Va har doimgidek albatta endokrinolog bilan maslahatlashinglar, обязательно.